Adamlar NPD'nin derdini bir ömür tatib, qutulanmay, xorab yaşab ketib ketadi. Lekin bu NPD deganlik insonningki qarang'u xarakteriningki faqat bir xili. İnsonningki shunday NPDga o'xshash qarang'u xarakterdan 3 xili bor ekan qarang. Agar biz 3 xil qarang'u xarakterini yaxshi bilib olsak, ijtimoiy munosabatimizda shunday odamlarni yaxshi farqlantirib o'zimizni qo'lday olamiz. Bugun biz 2012-yili Palxas William o'tirib qo'ygan He and Senjorunga bilan bir tanishib chiqaylik. Ya'ni 3 xil zulmat xarakteri. Bu 3 xil zulmat xarakterining ichida NPD eng keng turadi ekan. Bu 3 xil qarang'u xarakterning birinchisi Machiavelli xarakteri. Bu Machiavelli degan kim ekan desangiz, bu shu bundan 550 yil burun İtaliyada tug'ilgan bir ideashunos bir odam ekan. Bu odam shu g'arb falsafalarida intayin ziddiyatlik, bas munozirlik shunday bir ideashunos ekan. Buni nafratlanganlar intayin ko'p, lekin buni maqtab itiraf qilganlar intayin ko'p. Hozir tug'ilg'il 550 yil bo'libdi. Ta hozirgacha izchil ziddiyatlik, bas munozirlik shunday bir ideashunos ekan. Endi bu Machiavelli degan burungi dunyodan Junjulun yozgan odam ekan-ku. Bu kitob nasrdan chiqib lekin Yevropa 400 yil bosirib cheklab qo'ydi ekan. Buning sababi bu kitobda Machiavelli deydigan bir odam o'zining maqsadiga yetish uchun hech qanday vosita tanlamaslik kerak. Na muhabbat, na vijdon, na do'stlik, na inson qalbining tuvanchigi deydigan mandaq narsalar bizni muvaffaqiyatimizni yiroqlashtirib qo'ydi, cheklab qo'ydi. Shunga biz cho'qim hech qanday vosita tanlamay o'zimizningki maqsadimizga yetish uchun kurash qilishimiz kerak deb qaraydigan shunday bir ideashunos ekan-ku bu. Hattoki bu biz atrofdagi har qanday foydalangan narsadan foydalanib maqsadimizga yetish bilan birga yana o'zimizniki bundaq eski qarang'u xarakterimizni yoshirib, cho'qim boshqalarga nihoyat go'zal, nihoyat chiroyli xarakter holatida ko'rinishimiz kerak deb qaraydi ekan. O'ytaha. Shunga nurg'un odamlar bu Machiavellini inson qalbiningki eng qarang'u, eng talbi yeriningki shunday bir vakili, insonlarga bir-birini aldashni o'rgatib, insonlarning tuvanchigini buzib etgan, shunday bir rezil bir inson deb qaraydi ekan. Lekin yana bir tarafdan bu Machiavellining qo'g'dog'uvchilari bu Machiavelli aldinayotgan kishilarga bunu aldayotgan kishilar buni qanday aldayotdi? Mush aldash vositasini deb berish orqali aldinayotgan odamlarning aldanmasligi uchun mush kitobni yozgan deb qaraydiganlar nurg'un ekan. Shunga Machiavelliniki eng danglik bir so'zi nima ekan desangiz, it's double pleasure to deceive the deceiver. Bu nima degan gap ekan desangiz, mush aldamchilarni aldash bir insonniki xush-xushallig'i aldamchilarni aldash. Tez gapkan bu. Endi bu xarakterning asosiy aloyitligi nima desangiz, o'zininki maqsadiga yetish uchun hech qanday vosita tanlamaydi. Ham o'zininki bu niyatini yoshirib, nihoyat go'zal xarakterga kirib oladi. Saxovatchi taxe. Lekin atrofdagi boylik, munosabat to'rini nihoyat aniq ko'rgan, kimdan qanday foydalanishni nihoyat uchuq bilgan, shunday bir aqliy qurilmasi yuqori odam ekan bu. Balkim kasbda muvaffaqiyat qozonganlar shunday Machiavelli xarakteri bo'lishi mumkin. Machiavelli xarakteri munosabatlik statistiklarda 5% ni egallayotgan-ku. 3 xil qarang'u xarakterning ikkinchisi Jing Shenbian Tairunga, ya'ni ro'yi talva xarakteri. Bu qanday xarakter ekan desangiz, bu kishilarningki qalbiningki mush hissiyot qurilmasi odatdagi kishilar bilan delta tur. Odatdagi odamlar nafratlangan ochiq keldigan yerga bu xo'shal bo'ldi, hayajonlandi. Odatdagi odamlar azoblangan yerga bu xo'shal bo'ldi. Masalan, qarshi taraf qancha azoblanib, chaqirib vaqirgan siri bu shuncha xo'shal bo'lib, hayajonlanib, baxtli his qilib ketadi. Qarshi taraf shuncha xo'shal bo'lib, o'zini baxtli his qilgan siri mana shuncha bearamlikda to'lg'inib, shunda jilib ketadi. Aniq olmishib qopti-da bu. Shunga birini kaçtiq birini salsangiz, bu hayajonlanib qo'shib ketadi. Buni kelib quchoqlasangiz, bu shunda bearam bo'lib seskinib ketadi. Buni Jing Shenbian Tai, ya'ni ro'yi talva xarakteri deymiz. Bunday odamlar jamiyatimizda bu munosabatlik statistiklarda 2% egallaydi. Uchinchisi, biz hammamizga tanishib bo'lgan NPD xarakteri. Bu NPD xarakteri hammamiz bilamiz. Intayin shaxsiyatchi, boshqalarningki o'zining xizmatini qilishi, boshqalarning shon-sharafi, ular mening xizmatimni qilib olganga, mening keynimni jurib olganga xo'shal bo'lish kerak. Men deganlik mush dunyoning olamning markazi deb o'ylaydigan shunday bir xarakter. Endi NPD xarakterdagi kishilar bilan do'st bo'lib qolsangiz, oila qurib qolsangiz, bu sizningki 10 qat teringizni so'yitadi. Lekin avvalgi Machiavelli xarakterdagi kishilar bilan kasbda hamkorlashib, sheriklashib bir chiqib qolsangiz, ular o'zining qanday bo'lib mag'lub bo'lib ketganini, qanday bo'lib a tarafidan yug'ishtirilib ketganini uqmaydi. Nim bo'lib o'lganini bilmaydi. Nim bo'lib vayron bo'lib ketganini bilmaymiz. Endi ro'y talva xarakterdagi kishilar sizni azoblash orqali xo'shal bo'ladigan. Bular bilan teng baxtli bo'lish
asosiyatdan mushkul degan. Endi biz kundalik turmushimizda qarang, bak ansirab ketmasak bo'ladi. Chunki har qanday insonning qalbiniki bir qorong'u tarkibi bo'ladi. Ma'laniki endi bu qorong'u tarkibi haddidan ziyod kuchlanib, ma'lum chegaradan halqib ketganlar. Shunlashqa bizning jo'rilarimizda ba'zida azroq vositalanmaslik, qalbning tuvanchiga azroq tushib ketadigan, azroq shaxsiyatchilik alomatlari bo'lib qolsa, bu turmushda normal bo'lishi mumkin. Shunlashqa endi inson qalbiniki eng qorong'u 3 xil xarakteri, mush 3 xil xarakter. Mush 3 xil xarakteri bilan bir aqır tunishib qo'yib qo'ysak, bundan keyin jamiyatda bizni hech kim cho'ytamaydi, hech kimga yaranma qolmaymiz. İnsonniki mush qorong'u taraflari bilan yaxshi tunisha olgandan keyin biz ondan inson xarakteriniki go'zal, lazzatli, mehrli hayollardan keyin ta'min texim yaxshi tetiya olamiz degan.